rozmarin efir moylarini o'zida mujassam etgan dorivor o'simliklarning uch yuz xilga yaqini dunyoning turli mintaqalarida o'sishi kuzatilgan ma'lumki efir moylari o'simlikning ildizida poya barglarida gul urug' va mevalarida turli miqdorda to'planadi efir moylari uchuvchan xususiyatga ega bo'lib o'ziga xos yoqimli yoqimsiz hatto badbo'y hid chiqaradi bunday moylar og'riq qoldirishi a'zolarni qizdirishi va shu bilan birga qon bosimini pasaytirishi mumkin aslida efir moyi labguldoshlar atirguldoshlar soyabonguldoshlar loladoshlar va rutadoshlar choydoshlar oilalariga mansub o'simliklarda ko'proq uchraydi ro'zmarin ham efir moyiga boy o'simlik u labguldoshlar oilasiga mansub bo'lib bo'yi 2 metrgacha boradi vatani o'rta yer dengizi atrofidagi davlatlardir yevropa va afrika davlatlarida qadimdan ekib o'stiriladi o'simlikni madaniylashtirilganiga ikki ming yildan ortiqroq bo'lib hozirda ispaniya fransiya Jazoir, tunis yugoslaviya va hindistonda asosiy efir moyli o'simlik sifatida katta maydonlarda ekib o'stirib foydalanilmoqda o'simlik rossiyaga bir ming sakkiz yuz o'n oltinchi yilda krimdagi nikitin botanika bog'iga keltirib ekilganligi ma'lum endilikda bu o'simlikni o'zbekistonda ham ekib o'stirish va undan foydalanish mumkinligi aniqlandi rozmarin sug'oriladigan buztoproqli yerlarda issiq va sovuqqa moslashuvchan buta o'simlik barglari cho'ziq to'mtoq uchli bargning ostki qismi dag'al tukchalar bilan qoplangan barglarining bo'yi 3-3,5 yarim qalinligi 1,5-2 mm bo'lib, 5-6 tadan tup-tup bo'lib joylashgan gullari qisqa gulbandiga ega bo'lib gul gultoji barglari ko'k binafsha rangli poyada 5-8 ta guli shingilcha to'p to'p bo'lib joylashgan mevasi yong'oqcha shaklida efir moylari ro'zmarin o'simligining hamma qismlarida ayniqsa yosh poya va gullarida uning miqdori 1.2 butun foizgacha saqlanadi efir moyi o'z tarkibida 50 foiz pinen kamfen sineol barneol va kamfora saqlanganligi sababli ulardan parfumeriya sanoatida dorivor va insektatsiya preparatlari tayyorlashda foydalaniladi o'simlikning yer ustki barglari va yosh poyalaridan tayyorlangan damlama va spirtdagi eritmalari bosh og'rig'i oshqozon ichak kasalliklari shamollashda ayollarda uchraydigan ayrim kasalliklarni davolashda ijobiy naf beradi shu bilan birga organizmni tetiklashtirib quvvat bag'ishlash xususiyatiga ham ega barglarida o'ziga xos hid va ta'm berganligi sababli rozmarin go'shtli mahsulotlarni pishirishda va ularni uzoq vaqt saqlashda ziravor sifatida ham qo'llaniladi konditer mahsulotlariga qo'shib tayyorlanganda o'ziga xos ta'm va mazza beradi o'simlik qish mavsumida ham barglarini to'kmasligi va o'ziga xos hid tarqatib turishini hisobga olgan holda u park va xiyobonlar hovli va dam olish maskanlarida manzarali buta sifatida o'stiriladi